Bir kun shunaqa janozada ma'ruza qilib turgan vaqtimda ichkaridan bir yigit chiqdida, "Domla, sizni g'assol so'rayapti", dedi. Hayron bo'ldim, tinchlikmikin dedim. Ba'zan so'rashardi, haligi qon to'xtamasa nima qilaylik, bir avariya bilan vafot etganlar bo'lsa. Bu endi vafot etgan odam 90-80 yoshlardagi odam edi. Kirdim ichkariga, kirsam, "Domla", dedi, "hozir", dedi, "bu insonni beshta o'g'li bor", dedi, "man chaqiraman, siz guvoh bo'lib turing bir ishga", dedi. Hayron bo'ldim, "Xo'p", dedim. Hech kim yo'q o'zi, xolos. Keyin beshta o'g'ilni chaqirdi, kirdi. Man yetti kishimiz. Birinchi savoli, g'assolni savoli shundan iborat bo'ldiki, "Ota onalaringga qara, otangizga qaradingizmi, qaradilaringmi?" dedi. "Ha, qaradik, katta doktorlarni, qimmat dorilarni olib berdik", dedi. "Beshoving ham", dedi, "yolg'onchisan, qaraganing yo'q", dedi. "Agar qaraganingda otang shu ahvolga tushmas edi", deb haligi mayitni ustini shunday kindikka to'g'ri ochdi, ochib, "Bu qo'lidagi tirnog'ini qaragin", dedi, "o'sib", dedi, "orqalari qorayib ketibdi", dedi. "Mo'ylovini qaragin, mo'ylovi o'sib og'ziga kirib ketibdi, kirib qolibdi. Axir bu holatda ovqat yeyishlik makruhku", dedi. "Man eshitganman, agar mo'ylov o'sib og'izga kirib ketsa, la ilaha illalloh desa, shu og'izdan yuqoriga o'tmas ekan deb avval eshitganman." Endi g'assol 70dan oshgan odam. Oyoqlarini ko'rsatdi, ne mayitni shunday orqaga og'dardida, haligi badanlari qarab qorayib ketgan odamni, mayitni orqasi qorayib ketganda, shunda "Agar sanlar", dedi, "beshoving kelib", dedi, "bitta alqindi sovunni olib", dedi, "anavi", dedi, "avrazga", dedi, uylarda ichida cho'miladigan joy bo'lgan oldingi paytlarda, avraz deb endi gapiryapti, "shu yerga o'tkazib", dedi, "suvni isitib cho'miltirib qo'yganingda shunaqa qorayib ketmas edi. Bu yotoq yarasini qara", dedi. Bir marta, ikki marta dori qo'yilgan, xolos. Oyog'ini tirnog'ini ko'rsatdi, qo'ltig'ini tagidagi tukni ko'rsatdi. "Nimaga shularga qaramading? Sanlar farzandmisan?" dedi. "Man bir marta kelsam", dedi, "yozilib yuborgan ekan, akam bilan o'rtoq sani dadang", dedi. "Hamma yo'qlarini yechib, tozalab, yuvib, shunday qilib ketganman. Ha, endi ertalab 8larda bitta nimada, mistovoqda bitta non bilan ikkita tuxumni pishirishib, bitta chaynakda choyni qo'yishib, boshimga qo'yib qo'yib chiqib ketadi kelinlar, keyin qaytib kirmaydi deb yig'lagan manga", dedi. "Man", dedi, "umrim tugab o'tib ketarman, lekin domla, siz guvoh bo'ling", dedi. "Dunyoda ham bular baraka topmaydi, oxiratda ham baraka topmaydi. Man bu mayitni yuvaman, kapanlayman, qabrga o'zim qo'yaman. Qabrga qo'yishlikka sanlarni haqqing yo'q, otangga qaramaganliging uchun", dedi. Aytganidek bo'ldi, o'zi qo'ydi, o'zi yuvdi. Yillar o'tdi, o'sha farzandlarni holi yomonlashib ketdi. Birontasini rivojlanganligini, birontasini baraka topganligini haqiqatdan man ko'rmadim. Katta o'g'il o'tib ketdi, undan keyingisi avariya bo'ldi, undan keyingisi sirroz kasali bo'lib qoldi, va hokazo va hokazo. Ularni farzandlari ham qaramadi. Azizlar, bu o'zim hayotda ko'rgan voqea. Kim nima xizmat qilsa, xizmatini javobini oladi. Bugun otangizni qarib qolgan bo'lsa, kasal bo'lsa, oyog'ini yuvib, uqalab, qo'lingizdan kelgancha mehnatini qilyapsizmi, xizmatini qilyapsizmi, bolangiz bo'ynida sizga qarashlik qarzdorligini bo'yniga olyapti. Siz bugun qaramayapsizmi, Bolangizni bo'ynidan bu soqit bo'lib ketyapti, ovora bo'lmang. Bolam qaraydi mani, yaxshi boqyapman, yaxshi mashinalarda olib beryapman demang. Xudo, Olloh bolangizni qalbidan otaga bo'lgan mehrni sug'urib oladi va siz ham otangizga nima muomala qilgan bo'lsangiz, o'sha muomalani ortig'i bilan ko'rasiz. Otang birlan onang qalbi o'tar Ka'ba tavofidan, alar ko'nglini shod etsang, shu xizmat ham ibodatdir. Ibodatga shoshilib yurganlarga Allohning rahmati, barakoti yog'ilsin.